Darsida Batman mashinasini yasadim, rul qo'ydim. Oldinga, orqaga yuriydi, hozir ishlatib ko'rsataman. Buni Betmobilga rul qo'ydingiz, o'zi oldinga harakatlanadi. Bu oldin rulini boshqarsangiz, bitta ko'rsatingchi. Orqaga harakatlantirsangiz, demak, orqaga yurar ekan. O'rtaga qo'ysak, to'xtaydi. Ustoz. Ay. Oldinga harakatlantirsak, oldinga. Demak, bunga rul qo'yib ixtiro qildingiz, a, o'zizdan. Ustoz. Ana bu qo'ysak. Ha, zo'r. To'xtang, bitta shu kishini olay. Aha. Demak, bugun o'zizdan ixtiro qilib, qiziqarli loyihaga.